Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Va internetda yoriyotgan, trend bo'layotgan Kenjaboy akani qurib yeyish nima musobaqasiga kelganmiz. Hozir yeb ko'ramiz. Qani, ketdik. Assalomu alaykum. Bittasi 250 so'm beradi, bittasi osh beradi, bittasi shashlik beradi, bittasi hot-dog beradi. Hech bayramni qilib Lider вот Avazbek bugun keldi mana, o'zini sinagani. Hozir shug'ullanyapti mana. Bombasini qabul qiling. Nima deyapsiz? Hayit kuniga Keyin ega bo'lamiz. Bundanchi Sakkizta. Qo'yib O'rtasini bergan oz. Yo'q, o'rtacha qolmagan. O'rtachasidan bering. Yo'qda. Mana ko'ringchi. Oldin turadi. Hepsi bemalol narsa olaveradi. Avval siyla, yana siyla, yana siyla. Ketdi. Ismlari Mirzohid ismi. Mirzohidbek Ovvolda. 3 ta 5 marketdan sizga 500 mingga ham qo'ydirib beramiz. 5 million bo'ldi sizga. O'zi 4,5 million. 1 2 3 ketdi. Ovvolliklarni 3 ta 5 market o'zi qo'llab-quvvatlaydi. Bitta homiylar tanishtirib o'tib ketaman. Doktor kosmetolog Samira, Afruzaxon, Bobur sug'urta, Farhod, Idish tovoq, Quvasoy Travel, Osiyo Kich bog'cha, Sevinch savdo, Sardor Burger, Quvasoy shashlik osh markazi, Zafar ko'mirchi brat, Quvasoy sushi, Akva Mavlon, Sherxon mebel, Xo'zmakchi bola, Avval 3 ta 5, Furqat 3 ta 5, Quvasoy savdo, Istanbul kafe, Janob Semishka, Akbarshoh Nishonov Rossiyadan ukamiz, Bahriddin uz bloger ukamiz, Baxtiyor qassob go'sht beryapti, Quyonchilikni rivojlantirish, Kargo, Quvasoyli ukamiz. Ani. O'ris o'ris berib oling. Minutamiz o'tib ketdi, 200 million o'yinda ketyapmiz. 1:20da 200 ming so'm. Shefim, ulgurmadik. Sizga rahmat. Va bolam bitta Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Va internetda yoriyotgan, trend bo'layotgan Kenjaboy akani qurib yeyish nima musobaqasiga kelganmiz. Hozir yeb ko'ramiz. Qani, ketdik.